Kuzatib qo'yaymi? Yo'q, rahmat. Oldinlari dadam yo'q edi. Endi meni ham dadam bor. Qayerga ketasiz? Yangi kelinchingizni ham tashlab ketasizmi? Axir endi nikoh o'qitdik-ku. Aslida pul kerak edi. Yotoqxonada turaman. Boshqa boradigan joyim yo'q. Aunaqada pul oling. Men soddadirman, lekin ahmoq emasman. İşim ko'pdir. Lekin erini o'zgarganini sezmaydigan darajada ahmoq ayol emasman. Buni xotinidan ajrata olmasammi? Hali shoshmay tursin. Xotining ko'zingga shunaqa balo bo'lib ko'rinadi. Xo'sh. Nima gap? Juda haddingizdan oshib ketmayapsizlarmi? Ha, polvon. Kuchingiz ko'payib ketdimi? Senga gapiryapman. Bu yaramas. Bizni har bir gapimizni sizga tashlayotgan ekan-ku. Tushunmadim. Sizlar nima? Men haqimda har xil gaplar gapiryapsizlarmi? Ha? Ishlasalaring, odamga o'xshab ishlalaring. Bo'lmasa hozir bir iz ikki qilib hammani militsiyaga topshirib yuboraman, tushundilaringmi? Endi yo'qollaring. Yo'qol hammang. Latta. Bitti, ishni ham eplamayapsanmi? Tur, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Yo'qol. Mana shu uy. Endi shu uyni senga topshiraman. Sandan oldin bu uyda qizlar turgan. Lekin juda ham tarbiyasi buzuq edi. Orqasidan yigitlar kelib, soat 2 da ham, 3 da ham halovat yo'q. Qo'shnilardan gap eshitardim. Tavba qildim. Shuning uchun ularni bu yerdan haydaganman. Sani yigiting yo'q ish qilib. Yo'q, opa. Yo'q. To'lovni oldindan qilasan. Opa. Hozir pulim yo'q edi. Voy, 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 voy. Puling bo'lmasa, nimaga kelding bu yerga? Mana ovora qilib. Chiq, narsalaringni ol, bo'ldi. Davay, ko'zimga ko'rinma. Opa. İltimos, o'tinib so'rayman. Boshqa boradigan joyim yo'q. 2 kunda pulni hal qilib beraman, xo'p? İltimos. Jon opa, iltimos. Yo'q, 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 bunaqasi ketmaydi. Sandaqalarni ko'pini ko'rganman. Oginda tezroq chiq. Opajon. Bo'ldi, tezroq chiq. Jon opa, iltimos. İltimos. Yo'q demang, opajon. Uyingiz menga yoqdi. Hammasiga roziman. Faqat 2 kunga ruxsat bering. 2 kunda men pulini to'g'irlab albatta olib kelib beraman. Iltimos. Jon opa, iltimos. Bu pechkani nima qilasan? Bunda pishirib-pishirib bozorga olib borib sotaman. Hali meni uyimda pishirgan pishirasanmi? Yo'q, bo'lmaydi, yoqmadi. Bo'l, ket, chiqib ketgin. Opa jon, iltimos. İltimos, boshqa boradigan joyim yo'q. Jon opa, iltimos. 2 kunda aniq pulingizni qilib beraman, iltimos.
bo'lmasa, ishlatgan to'kinga pul to'laysan. 2 kundan keyin pul qo'limda bo'lmasa, sen bilan boshqacha gaplashamiz. Tushundingmi? Bo'pti, hop. Menga shu narsalar kerakmi? Rams, meni qanaqa ahvolga solib qo'yding? Qat'iyatli bo'lishing kerak, Asila. Kurashishing kerak. Yo'lga chiqdingmi? Orqaga qaytma. Qanaqa odamsizlar, ey? 8:30 bo'ldi. Nan choy bor, nan non bor. Nimasi bu, ha? Necha bo'ldi soat? Gapirsangiz-chi siz ham? Yarim soat bo'ldi. Yarim soat bo'ldi kelganimizga. Hali ham ovqat yo'q. Xo'p. Ishga chiqish. Nima bo'ldi? Ovqatni vaqtida qilib qo'ysa bo'ladi. Voy, baqirmanglar, namuncha baqirasizlar. Bu nimasi? Qachon chiqamiz? Qonimiz och bo'lganda keyin baqiramiz. Sekin. Ya, ishga chiqishimiz kerak. Bo'ldi. Voy. G'alati ekan bular, ey. Sal o'zlaringni bosmalaring. Bosmaymiz. Vaqtida qilinglar, bo'ladi. Bo'lmasa, ovqat. Ha, shuni aytaman. To'xtab turinglar. Hozir. Saydi, qo'yib qo'ysin. Nega tashkillashtirilmagan? Qani manni kasha? Gap talashmasdan nonimizni, choyimizni beringlar. Menga qaranglar, urushmasanglarchi, ha? Gapirmay turinglar, namuncha. Mumkinmi gaplashib olsam? Nimaga manni kasha tayyormas? Ha. Gapir. Ayt. Nima qilmading? Ha, qilmadim. Nimasi? Hurmat tushunmaski? Ataylabdan qilishyapti bular. Bir-bir o'ylab urushmasangchi, ha? Undan ko'rasa ovqatni ber, biz yeylik ketaylik. Baribir qo'limdan tortib olasiz-ku. Keyin o'zim qilaman deb urushasiz. O'shancha qilmadim. Sizni kutdim. 200 ta odam kutib turadimi, ha? Hada. Menga qara, shu vaqtgacha vaqtida qilsang bo'lardi-ku. Mana shuncha odam kutib turibdi. Shuni yig'ishtiray. Bo'la qolinglar, ovqatimizni beringlar. Ovqat. Yo'q ovqat. Ovqat. Yo'q ovqat. Nima qilasizlar? Yo'q, bo'ldimi? Ana. Yo'q. Ana. Ana, bizga bo'lgan hurmat. Nima qilamiz? Boshliqqa aytamiz. Boshqalar ataylabdan urush qilib, bizni mana shunaqa och qoldirmoqchi. Bo'ldi. Ana, nima narsa yo'q. Nima qilamiz? Yuringlar rahbariyatga chiqamiz. Rahbariyatga aytamiz. Nima chiqamiz? Bo'ldi. Ko'ringlar o'zingizlar. Tezlashtiringlar. Ozgina sabr qilish kerak-ku namuncha. Dildor, o'zi sen o'zgarib qolding. Oldingi Dildor emassan. Yuringlar undan ko'ra rahbariyatga aytamiz. Rahbariyatga chiqamiz, hammasini aytamiz. Bo'ldi, qilinglar. Hozir bo'lmasa rahbariyatga aytamiz. Hammasini aytamiz. To'ppa-to'g'ri ketdi. O'sha-o'shamiz. Borlaring. Boramiz. Umuman kelmaydilar. Yo'q ovqat. Och qolib o'lib ketmaysanlarmi? Menga kerakmi shu? Saida vaqtida qilib qo'ysang bo'lardi kushini. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz o'g'limga qarayotgan doktor edingiz-a?
Ha. 3-4 kun oldin siz bilan gaplashgandim. O'g'lim, hozir kelsam, o'g'lim kasalxonada yo'q. Qani o'g'lim? Shuncha kundan keyin endi o'g'lingiz esingizga tushib qoldimi? Esimda. Lekin kelishga sharoitim yo'q edi. Sizning nima ishingiz bor? Meni qachon kelishim bilan? Doktorligingizni qilmaysizmi? Bolangiz eriz olib ketdi. Nima, siz eriz bilan yashamaysizmi? Ha, yashamayman. Erim olib ketdimi? O'zi yaxshimidi bolam? Tuzaldimmi? Ha, yaxshi. Lekin bolaga parvarish kerak. Siz bunaqa yurishingizda bolani oyoqqa turib ketishi dargumon. Siz nimaga menga qilib o'rgatasiz? O'g'lim o'zim katta qilganman. Endi biz ko'zimiz bilan ko'rganimizni gapiramiz-da. Agar savolingiz bo'lmasa, chiqib ketishingiz mumkin. Jirtaqa. Senlar nima qilyapsizlar? A? Bu nima qilib yurish? Opa, nimaga otasiz? O'chir ovozingni. Nima ish qilmasdan o'tiribsizlar? A? Bu meni oshxonam. Bilasanmi? Bu yerda qancha meni mehnatim ketgan, qancha obro' olganman. A? Bir yil oldin kelib, o'zingdan ketib qoldingmi? A? Tur yo'qol. Tur yo'qol ikkalang. Yo'qol deyapman. Yo eshitmayapsanlarmi? Tez. Ket, ket. Senga nima? Alohida aytish kerakmi? Bo'pti, ketaman. Faqat kecha kechqurun bo'lgan ishni hammasini videoga olganman. O'sha videoni sanatoriyani gruppasiga tashlayman. Boshliqqa qop kirib, keyin ketaman. Bu oshxonada qanaqa o'g'irlik bo'layotganini hamma bilsin. Nima, siz shunaqa o'tib ketadi deb o'ylaganmidingiz? Nima dedi? Ha. Kecha hammasini videoga olganman. Yur, tez yur. Buyoqqa yur sen. Menga qara. Qaytar, nima deding hozir? Yana aytaman. Bu oshxonada qanaqa o'g'irlik bo'layotganini hamma bilib qo'ysin. Nima? Jim. O'chir ovozingni. Qanaqa o'g'irlik? Nima bo'ldi kecha? Xo'sh. Qo'lingiz zolik. O'zingizni go'llikka solmang. Nima bo'lganini bilmaysizmi? Mana buni tomosha qiling. Qara o. Qara. Kecha meni aldaganmidi? Iflos. Ha, aldadim. Men hammasini sezib yuribman. Siz ushlashim uchun fakt kerak edi. Qo'lingizni oling. Mana ham haqiqat. Hozir meni o'chiraman. To'xta, mana bu yerda tur. O'chiraman hozir. O'chiravering. Men kerakli joyga jo'natib bo'lganman. Bu kopiyasi. Sen qanaqa iflos qiz bo'lding, a? Menga qara. Xudo bexabar, yosh bo'lib turib, shunaqa ish qilasan menga? Siz ustozimsiz-ku? Har qalay, birov qo'yniga kirib yashamayapman. Halol ishlayapman. Senga alam qilayotganmidi, a? A? Har qalay, oshxonada ishlayman, qo'lim toza bo'lishi kerak. Bu yer pokizalikni yoqtiradi. Nima? Sen hali Xudodan qo'rqaman deyapsanmi? Ha, qo'rqaman. Shuning uchun o'g'irlik, g'arlikni yoqtirmayman. Menga qaro. Og'zingga qarab gapir. Ishchilar
o'zlariga ajratilgan mahsulotlarni to'laqonli yish kerak. Ularni rizqini sotishga nima haqqingiz bor? Menga qara. Yonimga kel. Eshit. Mendan nima xohlaysan? Mana, telefoning. Mendan nima xohlaysan? Shef tayinlaganday bosh oshpaz bo'laman. Menyuni ham o'zim tuzaman. Unda men nima qilaman? Men nima qilgan bo'lsam shularni qilasiz. Kartoshka archasiz, piyoz archasiz. Senga men yugurdak bo'lamanmi? A? Mena? Ha, shunday. Dunyo charxpalak. Agar xohlasangiz shu, xohlamasangiz sharmanda bo'lasiz. Yaramaz. Men qilib yurgan ishlarni hammasini videoga olib yurgan ekanda. Men ichimda ilon saqlab yurgan ekanman. Sen men bilan bekor o'ynashyapsan. Hali meni kimligimni bilmaysan. Maras. Qarab turgin hali. To'xta, iflos. Keling, keling, mijoz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizmi? Menga mato kerak edi. Aha. Ham sifatli, ham arzonroq bo'lishi kerak. Bitta yuvsa, rangi chiqib ketmaydigan bo'lishi kerak. Tanlovingiz yaxshi-ku. Arzon materiallarimiz sotuvga uncha bo'lmaydi. Shuning uchun yuring, yangi mollarimiz kelgan ko'ramiz. O'zi nimaga sotib olasiz? Sotishganmi yo o'zingizgami? Sotishga. Sotishga bo'lsa mana bu yerda bor. Keling ko'ringchi. Keling ko'ring. Shular ranglari bor, har xillari bor. Xohlaganingizni tanlab oling, sotishga bo'lsa juda ham yaxshi. Keyingi safar mijozim bo'lib qolsangiz, xudo xolasa chiroyli qilib kelishtirib beraman. Hali unaqa ko'p katta mol olishga qurbim yetmaydi, lekin sekin-sekin shuni yo'lga qo'ymoqchiman. Ha, yaxshi, oling. Mijozim bo'lib qolsangiz, kelishtirib ham beraman. Xo'p. Voy rossa mazza bo'ldi-da. Assalomu alaykum. Gapirmay. Voy, voy. Voy. Qaray. Kim bu? Voy. Voy man ule. Voy, sharmanda. Tanidingizmi? Lola pomni kelinlari. Tanidingizmi? Tavba, qaysiz bilan keldi? Voy, nega? Qaynonasidan keyin bu kelin ras o'ynadi-da. Erni ustigacha yurib ketibdi. Voy, kamiga o'sha o'ynashiga tegibdi. Yo'q, shunaqa er topadi-ya, bilasizmi? Eri bo'lib turib jazman topganini qarayna. Shuni eting. Bizni qizlar mana sotdi. Ajrashgan qizim 3 yildan beri lalayib uyda o'tiribdi. Er yo'q. Bir tuzuro eram, yigitam uchraman. Atigi 3 oy yashagan qizim. Buna qilachi o'z usta bo'ladi. Yanachi boyvuchchalarni topib olishadi-ya. Gapirmay. Eri biram yaxshi yigit. Shunaqa rahmim kelyapti. Bolasi erida qolganmi? Ha.
Nega kelding? Menga qarang, bolamni ko'rishga keldim men. Tushundingizmi? Qaysiz bilan kelyapti bu uyatsiz? Yibbiti yuqursin. Bet bo'larmidi bo'ladi. Anlasapama, bilarmidingiz? Eshitdingiz? O'shani qizi erga tegmasdan bolali bo'yapti. Voy, voy sharmanda. Voy astag'firloh. Eshitmoqmidingiz? Qanaqa kullaga qoldiga? Sharmanda. Harom oyog'ing bilan mani uyimga qadam bosmagin demaganmidim? Yig'ishtiring buniqa gaplaringizni. Men bolamni ko'rishga keldim. Sog'indim bolamni. Sog'inding? O'ynashing bilan ovora bo'la. Bola esingdan chiqdi-yu. Endi esingga tushdimi? Butun mahallaga sharmanda qilding. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. To'xting. U meni ham bolam. Nima? Sog'indim bolamni. Sog'indim? Ha. Endi sog'indingizmi? Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Ana o'ynashingdan tug'ib olgan, tushundingmi? Bolamni ko'raman, ketaman. Ko'rmaysan. Bola uxlayapti. Bolam? Bola soppa sog'. Gapirmay deymanda, gapirib yordim dey. Ha, eshitmaganmi? Yo'q, eshitmagandim. Sabohat. Voy, voy. Erim chaqirib qoldi. Boring. Men boray. Hop, hop, mayli, qo'shnijon. Menga qara. Bolamni ko'raman men. To'xta. Qayoqqa? Azbek, bo'lishga olasizmi xolajon? Ola qoling, o'z qo'llarim bilan pishirganman. Oling xolajon, yeb ko'rasiz, sizga yoqadi. Bo'lishga olasizmi keney? Yo'q, bo'lishgalar bor, bo'lishga. Bo'lishga olasizmi? Assalomu alaykum. Yo'q, olmasa kella. Ha, mayli. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Bo'lishga olasizmi? O'z qo'llarim bilan pishirganman. Uyiki, iltimos, ola qoling opa. Juda ham shirin. Olasizmi? Mayli, bitta yeb ko'rasiz, sizga yoqadi. Nechta? Bitta. Bitta. Yeb ko'ring, juda ham zo'r. Ertaga yana kelaman, xo'p? Xo'p, mayli. Rahmat sizga. Rahmat. Xo'p. Assalomu alaykum, opajon. Va alaykum. O'z qo'llarim bilan pishirganman, oling. Qanchadan ekan? Donasi 3000 dan. Bering bo'lmasa. Bitta. Ko'proq oling. Xo'p, mazasi juda ham yaxshi. Oling. Oldim, bitta beru. Ha, xo'p, mayli. Ana. Rahmat, opa. Assalomu alaykum, amaki. Bulochka olasizmi? Oling. Oling, uyi bulochkalari. Olmaysizmi? Assalomu alaykum. Bulochka olasizmi? O'z qo'llarim bilan pishirganman. Oling. Bitta bering. Xo'p. Yeb ko'ring, mazasi yoqsa ertaga yana kelaman. Mayli, rahmat. Rahmat. Ertaga yana olib kelaman, xo'p? Rahmat. Bunaqa qiynalaman deb o'ylamagandim. Asosiysi ipladim-ku. Dorlarga ham ovqatiga ham yetadi. Ertaga yana chiqaman. Ungacha bularni sotib olishim kerak. Bulochkalar bor, bulochka. Bulochka. To'xta dedi. Azbi, bolam. Azbi o'g'lim, qara kela qol. Seni sog'inib ketdim. Men bilan ketasanmi? Ketamiz, yur. Sog'inib ketdim, yur, ketamiz. Olib ketaman seni. Olib ketaman bolamni. Qo'y yubor. Olib ketaman bolamni. Bolani qo'y yubor dedim. Tur yoqqa. Menga qara. Qayoqqa olib ketasan, tur yoqqa. Yo'qol dedim. Tur yoqqa. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Bor, ket. Ikkinchi qadamingni bosma. Siqird. O'g'lim. Men keldim, Ramz.
keldim. Men anda qachon? Tashlab ketdi deb o'ylaganmiding? Yo'q. Xudoga shukr, o'zingga kelding. Hammasi yaxshi. Bundan ko'ra o'lganim yaxshi edi. Bir umr nogiron bo'lib yashash. Nogiron bo'lib yashash. Birovni qo'liga qarab yashashdan qo'rqaman, Asila. Unaqa demaramiz. Xudoim bizga yana bir imkon berdi. Endi ikkalamiz birga yashaymiz. Hammasini boshqatdan boshlaymiz. Birga, tushunyapsanmi? Birga. Men qo'limdan hech narsa kelmaydi. Senga yuk bo'laman. Yo'q, unaqa dema. Nafas olib tursang bo'ldi. O'zim hammasini eplayman. Ras. Nafas olishga qiynalyapman. Rams. Hozir doktor chaqiraman. Hozir. Nima bo'ldi? Xafasan? O'g'limni ko'rgani borgandim. Dadasi uyg'ib ketibdi. Uyga borsam, menga bolani ko'rsatishmadi. Amallab ko'rishib keldim. Endi bolamni har safar shunaqa urush-janjal bilan ko'ramanmi? Shuni o'ylab xafa bo'lib ketyapman. Onasi manku men uni. Uni sog'inyapman. Mayli. Amallab bolani olamiz. Tanishlarim bor. Siqilma. Shohruh aka. Uni uchun ajrash uchun ariza berishim kerakmi? Sudga? Unda ertaga yo'q sudga borib ariza beraman. Qutilay bir yo'la shundan. Husniya. Masha uyga kelgandan keyin muammolar bo'lmasa-da, o'zi bu uyga dam olgani kelaman. Ana uyimdagi ming'ir-singirlar yetarli. Bu yerga kelsam yana muammo. O'zim menga mana shu muammolaringni aytmasang bo'ladi-yu. Bu nima deganingiz? Men ham sizga dardimni aytmasam kimga aytaman? Axir, erimsiz-ku. Sizni deb hamma narsadan kechib keldim. Ha, aytmoqchi. Dubayga boraman degandingiz. Qachon boramiz? Boramiz. Lekin hozir ishim sal ko'proq. Har safar shu Dubayga boramiz desam, gap olib qochasiz. Katta-katta va'dalar bergandingiz-ku. Endi o'zingiz ham qochishingizni qarang. Bo'lmasam bugun meni biror yoqqa olib chiqing. Axir menim siqilib ketdim bu to'rtta devor ichida. Ertaga olib chiqaman. Nima?
Tavba kıldım. Men sizge uyda kamalıp oturuş için erge tekkenim yok. Oynap kuluş için erge tekkenman. Meniyem yüreğim sıkılıp gitti bu torta devarı içinde. Bopte, bopte. Boşlamagin. Bor kiyin. Rostam mı? Bor kiyin, ketamiz. Rahmat. Charchamadingizmi Madinaxon? Yo'q, rahmat. Mana. Yana bu narsalarga qarash yuborish kerak emasmi? Shart emas, o'zim amallayman. Siz ishchilaringizga qarang. G'ishlarni noto'g'ri qo'yib qo'ymasin yana. Yo'q, bu yigitlar usta bo'llar. Men sizga amallashadi. O'zi, bu uy kimniki? Bir do'stimniki. Uyni bitirib topshirishim kerak. O'zi xorijda yashaydi. U yerda menga pul jo'natib turadi, men bo'lsa bu ishlarni bitiraman. 5 so'mlikni 10 so'mlik qilib o'tkazaman deng. Nega unaqa deysiz? Buni yo'li shunaqa, bu biznes. Bu masalani nima qilib o'tirib, ertalabdan kechgacha bu yerda, to'g'rimi? Bilmasam. O'zingizdan so'rasak, pochcham qayerdalar? Sanatoriyaga ishlagani ketganlar. Nima? Toshkentdagi katta joyda ularga ish topilmadimi? Yoki u yerda katta pul to'lashadimi? Bilmasam, yaxshi bo'lsa kerak, hech kegilar kelmayapti-ku. Shunday chiroyli xotinini tashlab ketgan erkak yo ahmoq bo'ladi, yoki nima yoki? Yoki kimdir bor bo'ladi. Yaxshi gumonda bo'laveraylik. Majbur bo'lmasa hech kim ham uzoqqa ishlagani ketmaydi-ku. Hamma ham oila boqish uchun ishlab yuribdi. Ha, to'g'ri aytasiz. Demek, o'g'lingiz bilan yolg'iz turarkansiz, shunaqami? Uzr, hozir yarim soatda ovqat tayyor bo'ladi. Bozorda qolib ketganim uchun ushlanib qoldim. Yo'q, hech qisi yo'q. Ha, siz bergan tikuv mashinasi bor-ku? Ha. Mato olgani chiqqandim, chunki ko'ylak tikyapman. Qo'shimcha ishda bir harakat qilib ko'raychi. Qoyil. Tinmas ekansiz. Qani edi meni ham, sizga o'xshagan xotinim bo'lsa, bizni xotin faqat pul so'rishi biladi. Eri uchun pul mashinasi, to'g'risi. Peshanam shunaqa ekan, nima deymiz? Mayli siz, bemalol ishlaringizni qilavering. Sodiq! Ozgina o'zim qildim. Yo'q, rahmat. O'z qo'llarim bilan pishirdim. Shirin bo'lgan ekan. Asi, oyimga telefon qildingmi? Yo'q, qilmadim. Telefonim senda bo'lsa opki, bir telefon qilib ko'ray. Rams. Onangni sog'indingmi? Bilmadim. Bilmadim. Lekin tushimda tinmay kiryaptilar. Mayli, olib kelaman. Lekin xafa bo'lib qolasanmi deyman. To'g'ri. Balki oyim qarg'agani uchun shunaqa bo'layotgandir. Balki tuzalib qolsang, onangni yonlariga qaytarsan. Onam meni bu ahvolda ko'rsa o'lib qoladilar. Onam chidolmaydi. Shuning uchun tezroq tuzalishing kerak. Oyoqqa turib, keyin oldilarga borasan, kechirim so'raysan. Onalar albatta kechirishadi. Onalar hamisha farzandlarini kechirishadi. Unda
Sen hem birge barasın. Yok. Bari bir meni onang kabul qilmaydi. Mayli birge bo'lar. Hali oldimizda ishlarimiz ko'p. Faqat sen tezroq tuzalishing kerak. Rahmat senga. Tashlab ketmaganing uchun. Unaqa dema, Rams. Asli endi er-xotinmiz-ku. Ha deb meni sansira verasanmi? Bo'pti. Sizlayman. Tezroq tuzaling. Opa bo'ling tez-tez. Ovqatim tayyorga olib ketadi hozir. Gapimni eshityapsizmi? Bo'la qoling. Hozir. Yana ikki tush tarsam yetadi. Voy bu, endi shuncha artdingizmi? Nam çemilladiz, tezleşmişsiz mi? Bu kim? Koşin yana. Tez tez kımırlayın. Ne günah kakarıyız? Bulin tezleşin. Keç kol yapmaz. Bulin tez tez. Hazır. Men hozir Anvardan xabar olishim kerak edi. Ovqatini berib kelay. Ishingizni qilib qo'ymaysizmi? Bu yog'ini o'zingizlar amallab turinglar, xo'p. Qayoqqa? Ey. Bu ajdarxona qanaqa qilib yengding? Qoyil. Mulla menga ishdek qilib qo'yibsan. Bu ikki boshli ajdarho hozir ikkalamizni ham yutib yuborsa kerak deb o'yladim. Kecha uni o'g'irlikda tutdim. Meni sezmay qoldi. Hammasini videoga oldim. Yo'g'i? Qanaqa qilib? Mana bunda go'sht bor. Yaxshilab qarang hozir. Mana bu yog. Buni hisoblang. Xo'sh, ikkita berdimmi? Hozir keyingisi. Ulla shunaq qilib qo'lga tushdi. Qarasam, menga kun bermayapti. Mani ketkizish aniq edi. Endi hech qachon meni hayda olmaydi. Yalinadi. Tavba. Bir pasta o'zgardi ya. Saidaxon, nima qilib beray desa o'lib qolman. Hali shoshmay tursin. Oshxonani polini arttiraman. Yo'q, javna qilma Saida. Har qalay bizga ish o'rgatgan. Senga o'rgatgan, menga emas. Ayollar, o'zingizlar boru, shaytonga dars berasizlar. Lekin sen opani bilmaysan. Bir kun kelib, seni shunaqa dabdala qiladi. U olgan videolaringa ham yordam bera olmay qoladi. Ko'ramiz. Men buni boshqa ishlarni ham bilaman. Ayyorsan, Saida. Jap xona yorgan ekansan, ha?
Ana uni qaranglar, bolalar. Bu boshli oshxonadan chiqa olmay qoldi-yu. Sababini bilmaysanmi? Menimcha boshliq boshpazni boshidan sevib qolgan. O Madina opa, biror narsa bormi yegani? Ham bor. Ozgina ovqat qolgan, kelavering. Bo'pti, men biror narsa yeb kelay. Xo'p. Mayli. Xo'p. Bo'pti. Navbatchilikda qolmaysanmi? Yo'q, bugun uyga ertaroq borishim kerak. Erim ruxsat bermayapti. Ishlarimni sal qisqartirmasam bo'lmaydi. Bugun eringni ko'rdim. Qayerda? Kafeda. Kafeda? Bitta qizmi, ayolmi qo'l ushlashib o'tirishgan ekan.